Assalomu alaykum hamma dehqon akalar, charchamayapsizlarmi? Mana bugun bizda bolgarlar olib chiqib ketishni boshladi. Nomerimizni qoldiramiz. Kimga kerak bo'lsa aloqaga chiqasizlar. 97lik 272 73 13. İsmim Ne'matjon. Kimga ko'chat kerak bo'lsa, ko'chatlarimiz bor, xudo xolasa. Olib chiqib ketishni boshlashdilar akalar. Mana xudo xolasa bizning ko'chatlarimiz shanaga, gulga kelib qoldi. Mana shu holatda bor bolgarlarimiz. Mana akalar. Bemalol kimga kerak bo'lsa aloqa chiqasizlar. Ishonchli bolgarlarimizdan bor. Mana. Shu holatda bolgarlarimizni olib chiqib ketishyapti. Mana bo'shash boshlandi endi. Har kim egalari kelib olib ketishni boshladi mana. Kimga kerak bo'lsa aloqa chiqinglar. Shu holatda bolgarlarimiz bor. Akalar, yana bitta yangilik, baqlajonlarimiz ekishlikka bo'lib qoldi. Mana baqlajon ham bor. Ekishlikka bo'lib qoldi. Kimga kerak bo'lsa, ular ham tayyor bo'ldi mana. Paqir turgandan keyingisi baqlajon. Bu yulma baqlajon, keyingisi baqlajon ekiladigan baqlajon. Mana akalar, ekishlikka bo'lib qoldi.